Salom do'stlar, sizlar bilan Ayubxon Von. Do'stlar, bu videoda biz sizlar bilan kichkina-kichkina xabarchalar haqida gaplashamiz. Qisqacha video bo'ladi. Kelinglar cho'zmasdan boshlaymiz. Conor McGregorning jangi aniqlandi. Qanday aniqlandi desangiz, do'stlar, u xayriya fondi uchun jang o'tkazadi. Ya'ni boks bo'yicha. Faqat bitta shart bilan u nogironlar aravachasiga o'tirgan holda, ya'ni kak nogiron bo'lib janglar o'tkazadi. Shu nogironlar uchun va umuman xayriya fondi uchun. El Faranga uni raqibi bo'ladi. 11-sentabrda bu jang bo'ladi. Shu xayriya jangi desak ham bo'laveradi, adashmasam. Bu jangga umuman kim kirsa va kelgan pullarni albatta hammasi 1 tiyingacha xayriyaga ketadi. O'shunaqa ajoyib bir do'stlar show bo'ladi. Conor McGregor nogironlar aravachasida, shu aravachada o'tirgan yana bitta nogiron bilan ikkalasi boks tushadi. Siz nima deysiz? Neobichniy, ajoyib, noodatiy, ajoyib jang bo'lsa kerak. Meni nazarimda kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring. Ko'rasizmi, ko'rmaysizmi bu jangni? Noyabrda Covington, Kamaru Usman, shuningdek Gechi va Chandler jang o'tkazadi. Bularga kommentariyadagi ssilka orqali pul tiking, iPhone promo-kod orqali ro'yxatda bo'lsangiz katta bonusga ega bo'lasiz. Bonus orqali pul ko'tarishingiz mumkin. Kommentariyada ssilka hammalarga omad. Habib Nurmagomedov aslida jangda yutkazgan ekan. Biz prosta bilmay yurgan ekanmiz bu narsani. To'g'ri. Mana ko'rdinglar, Habib shuncha professional kuchli jangchilarni ustida g'alaba qozongan, lekin qanaqadir yosh bolaga yutkazib qo'ygan ekan. Essiz, Habib bizga yolg'on gapiribdi. Endi nima qilamiz? Albatta, bu hazil video, hozir prosta bu videoni ko'rib qoldim bir ikkita public gruppalarda, sizlarga ko'rsatishga qaror qildim. Xo'sh, undan keyinchi? Bitta narsani eslatib o'taman do'stlar, 8-avgustda UFC 265 turniri bo'lib o'tadi. Bu turnirda mana bu jangchilar jang o'tkazadi. Jose Aldo Munoz bilan Derek Lewis shuningdek Kieza jang o'tkazadi. Xullas, prinsipi ko'rsa arziydigan jang, lekin Namirnoy turniri uchun bilmadim, juda ham zerikarli i chota slabi umuman turnir bo'lsa kerak bu. O'shuning uchun mayli 8-avgust kelaversin. Meni xabarlarim shulardan iborat edi. O'ylaymanki, yoqdi, yoqqan bo'lsa like bosamiz, kanalga obuna bo'lamiz. Ayb ham bo'ldi, keyingi qisqacha xabarlarda ko'rishguncha hammalarga chao.